Har doim aytaman, mazasini to'laqonli his qilish uchun bitta butunlay yeyish kerakda buni. Manti qasqonimizni birinchi listida manti pishiramiz, ikkinchi listida chuchvara pishiramiz, qarindoshlar. Birinchi bo'lib, albatta, manti qasqonimizni listlarini yog'lab olamiz, qarindoshlar. 1, 2, 3, 4, 5. Ana. Manti yonma-yon turganda bir-biriga yopishmasligi uchun mantini ustidan ham yog'lab yuboriladi. Ana, bay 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 bay, rosa zo'r pishadi deya olasanglar. Ana endi chuchvara. Qarindoshlar, manti qasqonda pishgan chuchvara ezilmasdan dirkillab chiqadi, juda zo'r bo'ladi. Va albatta chuchvaralarimizni ustidan ham yana bir bor yog'lab olamiz. Manti qasqon tagini qo'yib olamiz. Suvni ustidan mana shunaqangi bulyon solamiz, qarindoshlar. Suvimiz qaynab chiqdi, qarindoshlar. Bay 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 bay, buni qaynashini qaranglar. Qasqonimizni qo'yamiz. Opa. Va 40 minutdan keyin ochamiz, qarindoshlar. Yopamiz. Chuchvaramiz hamda mantimiz pishdi, qarindoshlar. Bay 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 bay, buni qaranglar. Birinchi bo'lib chuchvarani yeb ko'ramiz, buni chiroyliligini. Asosiysi, bo'qib qolmagan. Haqiqatda dirkillab turibdi. Chuchvara sirli mana bunaqa sous bilan rosa chiqishar ekan. Endigi navbat mantiga, qarindoshlar. Har doim aytaman, mazasini to'laqonli his qilish uchun bitta butunlay yeyish kerakda buni. Va mana. Bitta sharti bor. Bunaqa butun yeyish uchun og'iz ham katta bo'lishi kerak, qarindoshlar. Kichkina og'izga yeb bo'lmaydi. Xullas, rosa zo'r chiqibdi. Qarindoshlar, aynan mana shu Chin bozor do'konimizdagi shiringina bo'lgan manti qasqonchamizni narxi atigi 210 ming so'm va albatta bu mahsulotni siz butun O'zbekiston bo'ylab aynan mana shu telefon raqam orqali buyurtma bersangiz, butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz yokida o'zingiz Eski Chinni bozor 7-qator 16-do'konda joylashgan Chin bozor do'konimizga kelib, manti qasqonimizni shundoq o'zingiz ko'zlaringiz bilan ko'rgan holatda sotib olishingiz mumkin, qarindoshim.